Buni ham taniysanlarmi? Ha. Qayerda ko'rgansan? Internetda ko'rganmisan? Ha, YouTube'da. Assalomu alaykum. Qarang, dangal taklif, suv o'rniga yengamni xlabutdan oyoq kiyim beraman. Alishmaysiz mabodo, mana shunaqa challenge qilyapmiz. Bu arzonmi, bu qimmatroq? O'shada sizga plyus bo'ladi. Rozi bo'lsangiz, men roziman, jigarim. 5 mi? Challenge'ning birinchi ishtirokchisi bo'ldingiz. Rozi bo'ling. Bo'ldi, Brand Rose'ga obuna bo'lib qo'ying, mana shunaqa challenge bo'ladi. Olloh rozi bo'ling, rahmat. Qalaysan? Assalom. Alaykum assalom. Bormi aka qiymaliklar? Aka, qarang, bitta taklifimiz bor sizga. Gap qisqasi, Goyard sumka, Brand Rose do'konidan qimmat sumka. O'rniga shashlik qilib bera olasizmi, братим? Обмен bo'ladi. Ha, to'rtdan berib. Challenge chiqamiz edi, shunaqa aka. Maylimi, братим? Baland to'g'ri keladi. O'tiravering. Og'irligimiz tushib qolmaydi. Qayta olmaysizlar. Yo'q, aka, dodda. O'tiravering. Piyozlari bilan, ha, братим? O'xshab. Aka, bitta narsani eshitib qoldim, shashligi nimadir alish deydi. Manga ham bu narsa yo'q, somsa qilaman. Voy, bor aka, bormi somsangiz? Bor, somsa. Ko'ynakni bersak nima deysan? Bitta ko'ynak bor aka. Somsa bersangiz, bitta qichuv ko'ynak beramiz Brand Rose do'konida. Somsani olib kelaman, ko'ynakni olib kelaman aka. Go'shtli bor, To'rttami o'tdi? O'sha to'rtta go'shtli. Sup, kompot bor. Kompot bor, qani? Mana, братим, bo'ladimi? Размер to'g'ri kelmasa, do'konni alishtiramiz. Akalar, hormanglar, mashinalar zo'r ekan. Brand Rose do'konni bilasizlarmi? Да, assalomu alaykum. Obuna bo'lganmisizlar, jigar? Bo'lganmiz. Obuna bo'lgan bo'lsanglar, подарка miz bor. Qani, tushamiz mana shu joyiga. Omadingiz keladimi yo'qmi, брат, sinaymiz, lekin joyi-joyida. Bitta kardigan bor akam siz uchun boru. Obuna bo'lgan bo'lsa, og'ayningizga ham sovg'a, javob. Voy, gap yo'q. Sizchi? Mana. Aka, 5, 5 mana 5 sizga ham. Bo'lgan ekan, sumkani ham ol. Akam, mana bu kardigan sizga. Mana bu sumka sizga. Sotmasida lekin aka. Ya, akalar, от души, lekin biz yaxshi ko'ramiz. 3 sentyabrgacha скидка bo'lyapti. Jiyanlar, ukalar bo'lsa, maktab bozorga ham qichuv kiyimlarni qilib beramiz. Joninglar sog' bo'lsin, aka, charchamanglar. Hop, hop. Akalar, challenge davom etishini xohlaysizlarmi? Komment yozib qoldiringlar. Brand Rose To'g'ri tanlov.